everyone. Today we are going to Tashkent to see the Mohirdev company because of IT. So it's going to be a good experience for us. And thanks for our teachers and director. Hammasi kuchli mutaxassislar bo'lgan. Bizning maqsadimiz ana shu sizlardan ya tilda, ingliz tilimi yoki do'stlar uzoq bo'lgan. Mana standartda yaratgan odamlardan sizlar dastlab o'rganasizlar. Internet so'rchoq qilishda o'rgatilgan va ChatGPT shu 2023-yilda deb dasturlash sohasida ishlayman. Lekin front end lekin uzoq. Molodets. Dastur ishlayapti. Knopkani bosib, ekranni ushbu dastur sizga bagajingizda nima borligini aniqlashiga yordam beradi. Odam tushunadigan tilda, ya'ni sun intellekt deyiladi. Ya'ni biz sohalarga qaraganda veb dasturlash amaliy mashqlarlar, testlar bilan o'tib ketadi. Veb dasturlashni o'rganish uchun sizlarga aloqani boshqa nimalar ham bor, lekin ularni ham ruchka. Ruchka.